Assalamu alaikum. Kanalımıza hoş gelipsiz. Mana bizim kichkintoyimiz Tajibay va ham turmushga chiqyapti. Opa singil o'g'illar. Qani? Kurashlarga qatol sayko. Xabar bilan yig'layapti. Ustoz san'atkor Hojiboy Tojiboyevning o'rnini Valjon aka mana bildirmayaptilar. Rahmat kattakon. Alloh rozi bo'lsin. Qani? 1 2 Yig'lamasang bo'lardi. Lekin hamma qiz yig'laydi. Ko'rinmi Madinaxon? To'ppa to'g'ri. Mening obunachilarim turmushga chiqmagan qizlarimiz bo'lsa, agar mana Intizor Tajibbay va o'zlarining qo'llari bilan sizlarga osh ediradi. Olinglar. Hamma qo'ni qo'shnilar, qavm qardoshlar, kelin boshamiz bilan xayrlashyaptilar. Erkatoyimiz, kelin boshamiz ketyaptilar. Yaxshi uyga xonadonga ilohim baxtli bo'lsin.